Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, YouTube tomoshabinlari, Nasos ishqibozlari. Do'konimizda 150 talik hamda 200 talik Anjonika nasoslarimizni balonli ramalarga terib, ishlatishga, sotuvga tayyor holatga keltirib qo'yganmiz. Kimga shunaqa nasosga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib, videoni oxirigacha ko'rsalaring, ma'lumotlarini, narxlarini aytib o'tib ketaman. Unda 150 talik nasoslarimizni tanishtirib o'tib ketaman. Pompalariga keladigan bo'lsak, 6 крыльчатка li чугун li variantidan. Buni temirligi bor, temirligi ancha arzon yuradi. Bu чугун li varianti. 3 yil, 4 yil xotirjam xizmatlaringni qilib beraveradi, akalar. 1 soatda 200-250 tonna suv tashlab berishga qodir ushbu nasosimiz, akalar. Mana mashinaga ulab, o'sha yerlaringga olib borishlaringga qulay qilib ramalarni chiqarib qo'yganmiz. Ballonlarni ko'rishlaring mumkin, o'ta sifatli qilib yasalgan. Xo'sh, motorlariga keladigan bo'lsak, 1100 motorlar bilan jihozlangan, klasi 150 kiloli. Солярка расход lariga keladigan bo'lsak, 1 soatda 1 litr, 1 litr 200 солярка расход qiladi. Sutkasiga 23-24 litr солярка расход qiladi. Bularimiz солярка tanlamaydi. Iloji boricha yevro quysalaring, uzoqroq xizmat qiladi, akalar. Xo'sh, buni komplektda ключ набор lari, keyin so'ruvchi shlankalari, 6 metr qora gofra shlanglari komplektida bor. Narxi balonli ramalari bilan 780 dollarga do'konimizdan xarid qilishlaring mumkin 150 talik variantini. Xo'sh, пожарный shlankalari alohida bo'ladi. Keyingi tanishtiradiganim 200 talik nasosimiz 1 soatda 400-450 tonna suv tashlab beraveradi. Bunimiz чугун li variantidan, ortiq 6 ta крыльчатка li motorlari. Buniki 1100 bo'ladigan bo'lsa, bunisi 1115 motorlar bilan jihozlangan, ko'rishlaring mumkin. Suv tashlab qo'yasizlar, ushbu nasosimizni sutkalab, hatto bir hafta, 10 kunlab o'chirmasdan ishlatishlaring mumkin. Katta yeri bor akalarimizga o'ta qulay variantda mana nasoslarimiz. Xo'sh, buni ham komplektida ключ набор lari, klapanlari, qora gofra 6 metr so'ruvchi shlanglari komplekt holatda bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, balonli ramalarimiz bilan 950 dollar, oddiy rama bilan 880 dollarga do'konimizdan xarid qilishlari mumkin. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Yanada to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, akalar, telefon qilsalaring, qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tib ketamiz.